Hozirlar Carnival, Kia Carnival 2007 ni ajdahosi kirib kelyapti Avtomobis uz omboriga. Bunaqa Carnival O'zbekistonda ko'rmagansiz. Nima deydi? Voy, agar 3.5 объем Sonata motor. Gazdan bering, gaz. Voy, dod, qara. Diskani qara, diskani. Dutti. Voy, dod degani mana shu bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi, gap yo'q. Orifjon Toshkentlik obunachimiz, ukamiz haqiqiy karnivalni fanat kishi bo'ladi. Nima bo'lsa qo'ygan mashinaga. 3.5 yo 3.8 Sonata motor. 308 ha. Pauk, Pauk qo'yilgan, холодный пуск, холодный пуск, stage 2 stage 2 qilingan. Ходовойlar usilingan. Haligini ham ko'rsating, Pandorani. Ha, anaqasi. Qarang, telefonda polni boshqaruv telefonda. Qulflanchi? Bular bor hammasi. Ana, hamma yoq Zavod дистанционный. bo'lib turibdi, ha. А так hamma narsa любой joydan Toshkentda bo'ladi. Salonini bitta ko'rsatay. Qarang, poroglar tomida mana bu konditsioner a alohida qilingan. Hali tugamagan proyekt. Yani. Proyekt tugamagan, proyekt ketyapti, накидка lar qilingan. Bu Tahoe сиденья si to'liq. Ha? Okalar, bunaqa karnivalni ko'rganmisiz? Chilanni qarang. Orqa yos mana ko'rpachalar solingan, yotib ketilaveradi. Qarang, avtomat korobka, yo'q narsani o'zi yo'q, monitor va boshqalar. Bular hozir bizdan yana bitta proyektlari bor. Shunga hozir diska, motor va boshqa butlovchilarga kelishdi. Yuring, bir omborni ko'raylik. Okalar, bular hozir Sonatani yangi so'yilgani bor. Shunga diska, сиденье va mana bu motorlardan ko'rishadi. Qanaqa loyihaligini tez kunda sahifaga joylaymiz. Mana motorlarni turi bor. Tanlavering mana. Diskalar bor. Hozir mana сиденье lar yangisi qayda edi? Сиденье dan hozir bosamiz. Tepada ko'ryapsiz, hamma narsalar bor. Obuna bo'lib qo'ying, tez kunda joylaymiz, xudo xohlasa. Haqiqiy karnivalni muxlisi shu kishi bo'ladi. Yaqin 6-chi, 7-chi karnival olishlari. Doim yorib yuborishadi karnivalni. Yangisidan ham bor, eskisidan ham bor. Mana shu yerga layk bosib qo'yasiz karnivalga.